Alloh taolo zino qilmanglar degan oyat tushirgan yo'q. Zino halol yoki zino harom deb har bir zino deganda bo'ldi. U narsani Alloh taolo qilmanglar demadi. Qur'onda mana bu oyat tushganda qilmanglar degan hukm bo'lmadi. Alloh taolo o'g'irlik qilmanglar dedi. Birodar haqqiga tuhmat qilma, bo'xton qilma dedi. Endi zinoga kelganda vala taqrobiz zina dedi. Sadaqallohul azim. Bu oyat. Zino qilma degan hukm bo'lmayapti bu joyda. Vala taqrobiz zina, zino qilma, mas zinoga yaqinlashma deb Alloh taolo aytayapti. Yozma deyapti, ana shu WhatsAppdan yozma. Qarama unga, yoshmi, qarimi, xumor ko'zlikmi, g'ilay ko'zlikmi, unga qarama degan hukm bo'lyapti. Ana bu ko'chada hijob kiyib, men hijob kiydim deb yurganlar. Hijobni 5 ta hukmi bor. Agar mana shunga tushsa, u narsa hijob bo'ladi. Agar unga tushmaydigan bo'lsa, seniki hijob emas. Ana bu haqiqiy islom emas. Hozir o'qituvchilar qizlar ro'mol o'rab kelmasin maktabga degan hukmlarni chiqaryapti. Qizlar maktabga ro'mol o'rab kelmasin desa biz yonib pishib tolashibmiz. Muslima singillarimiz, opalarimiz boshida ro'mol bilan yursa qayeti yomon deb biz tolashsaylik. A beparosat biz ekanmiz. Zino qilaman degan qiz ana shu ro'molini ichida ham zino qilaveradi ekan. Ro'molni oldin qalbiga o'rat desa biz tushunmayapmiz bular nima deyapti debmiz. Rasmi o'zi o'qituvchilar bizdan farosatli ekan. Befarosat biz ekanmiz. Chunki ana shular oldin iymonini o'g'na, oldin yuragini o'g'na desa biz bu narsani tushunmayapmiz. Mana bunga guvohi bo'lyapmiz o'zimizni yashayotgan joyimizda har xil palakatlar, mana shu bitta qizning orqasidan bo'layotgan holatlari qayerdan kelyapti? Osmondan tushdimi? Mashetda bo'lyapti. Mashi yashab turgan joyimizda bo'lyapti mashku. Hamma ishlar. U yoqdan yot kelib qutib ketgan yo'q bu ishni. O'zimizda oramizdan bo'lyapti. Ana shu ro'mol o'rab yurgan qizlarimizdan chiqyapti mana shu narsalar. Voy, ro'mol o'radingmi? Allohdan qo'rqyapsanmi? Endi qizing yo'lda ketyotib, orqasidan 4 ta balani ertishib ketyapsa, sen erkakman deysanmi? Payg'ambarimiz alayhisalom da'yus jannatga kirmaydi dedilar. Bo'yini ham bo'ylamaydi dedilar payg'ambarimiz alayhisalom. Jannat misk amballar minglagan masofadan kelib turgan mahalda bo'yini ham bo'ylamaydi degan u ko'zi bilan ko'rib ham qo'ymaydi degan. Sahobalar so'radi: "Yo Rasululloh, bu badbaxt odam kim? Bu sahih odam kim? Bu isqirt odam kim?" deb sahobalar so'radi. Mana shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam da'yus dedilar. Onasini, opasini, singlisini, ahli ayollarini qizg'onmaganlar ana shular da'yus dedilar. Mana shular jannatga kirmaydi dedi. Hattoki bo'yini ham bo'ylamaydi degan u ko'zi bilan boqib ham ko'rmaydi degan. U qaramaydi ham degani bundan og'ir, bundan ham qiyin, bundan ham bir qiyin narsa bormi? Jannat Robbul alamin haqiqiy mu'minlarga yaratgan jannatni ko'rmaslik bu nima degan gap biz uchun? Nima qani bu? Bizning mu'minligimiz qani? Ibodatda, dinda mahkam turganligimiz qani? Ertaga har birimiz o'limimiz bor. Gardanimizda har birimizda o'lim bor, chunki Alloh taolo Qur'oni azim ishanda kullu nafsin za'iqatul maut dedi sadaqallohul azim. Jon egasi borki, o'limni lazzatini totmasdan ilojisi yo'q dedi-yu. Yana Alloh taolo Qur'oni azim ishanda qalu inna lillahi va inna ilayhi roji'un sadaqallohul azim.
sizlar Alloh taoloning kishilar, yana Allohga qaytguvchisizlar deb Alloh taolo aytyapti-yu. Yana bundan oshiqcha sizga qanchalik hukm kerak? Yana bundan oshib ketgan sizga qanchalik hukm kerak? Qabrda azoblari, jahannam azoblari. Mana shunday azoblarga siz chidashlik imkoniyatingiz bormi? Qabrdagi azoblar, jahannamdagi azoblar. Mana bu azoblarga siz tayyormisiz? Mana bu azoblarga siz chidaysizmi? Mana bunda ulkan azoblar borligini biz unutib qo'yapmiz. Ana shu opalarimiz, singillarimiz har bir mana shu zaifalarni tarbiyasida biz odashib ketyapmiz. Ana undan keyin ular gunohlar qilyapti. Ana undan keyin ular birodi qayoqdagi bir qizni deb nechtalagan odamlar o'lim, nechtalagan odamlar zulm chekib turgan holatlarga biz guvohmiz. Alloh taolo zino qilmanglar degan oyat tushirgan yo'q. Zino halol yoki zino harom deb har bir zino deganda bo'ldi. U narsani Alloh taolo qilmanglar demadi. Qur'onda mana bu oyat tushganda qilmanglar degan hukm